Mana yangi haftada matchlar narx-navosini hozir ko'rib chiqamiz. Birinchi matchimiz hafta kuni yakshanba. Sanasi esa, ha? Ha, hozir. 1 fevral 2026-yil birinchi boshimiz Matiz Space. To'rt konditsioner bor ekan, to'rt boshinlik, rul gidravlika, uchinchi поколение metangasi qo'yilgan mashinamiz Qora avtomobil bozoridan. Shimzalasi bo'lmagan. Salon holatini ko'rishlaringiz bu yaxshi holatga keltirilgan. Bar Mercedes deflektor xrom V qilingan. Xo'p, 220 ming yurgan mashinamiz. Orqa salon holatlari. Orqa bagajlarni ko'rishlaringiz mumkin. Aytganimizdek metan gaz. Xo'p, aka, ishlab chiqargan yili. Mashina nima? 12. 2012-yil ishlab chiqarilgan, пробег i 220 degan. 2 круг. 200 ming kilometr yurgan. Xo'p, краска si so'sa zanglar ham olmagan. Yo'q. Karimkal diskalar qo'yilgan yumshoq balonga. Narxi Narxi 4000 deyapmiz, kam bor. 4 ming aytilish, narx nasib bo'lsa tushib beradigan joy bor a. Bor. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik 682 35 82. WhatsApp, Telegram bormi? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofir yurgan ekanlar, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Matiz Best. Navbatdagi matizchamiz Matiz Best. Xo'p, matoxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. 4 boshinlik, konditsioner bor, rul gidravlika. Shimzalasi bo'lmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz bu yaxshi holatga keltirilgan. Mexanika korobkada. Xo'p, пробег 280 km masofani bosib o'tgan. Mashina orqa qismidan ko'rishlaringiz mumkin. Bagaj ochasizmi aka bitta? Bagajni. Bagaj xona metan gaz bilan qo'yilgan, kolonka qo'yilgan. Xo'p, aka, nechinchi yil ishlab chiqarilgan? 2012 yil ishlab chiqarilgan. Matiz Ravon ekan achisi. Matiz Ravon краска si 40-50% bor deyishyapti. Bu yoqni tekshirtirib olasizlar. Пробег 280 km masofani bosib o'tgan. Narx qancha deyapsiz? 2800 deyapmiz, yana gaplashamiz. Оформление tushib beramiz. Ha, 2800 aytish narxi general damas berilmaydimi? Yo'q, оформление faqat. Ha, O'sha оформить narxini qilib olasizlar. O'shaning shu narxini chiroyli qilib beradilar. Xo'p, telefon nomeringiz? 94 525 bey astag'firullah. 94 523 25 35. WhatsApp, Telegram bor? WhatsApp, Telegramlar yo'q ekan, xullas. Arzon Matiz Best qidirayotgan akalarimiz uchun. Xo'p, navbatdagi Matizchamiz sariq Matiz, bo'yalgan, asish qilingan. Uchtalik, xo'p, uchinchi поколение metangasi qo'yilgan, konditsioner yo'q ekan. Sariqqa bo'yalgan. Shumzalasi bo'lmagan. Birinchi konditsioner ekan, salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi holatga keltirilgan. 150 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Ozgina muncha ishlar bor ekan mashinamizni. Xo'p. 2010 yil ishlab chiqarilgan, пробег i 150 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Narxi qancha deyapsiz aka? 2300 mi shunday? 2300. 2300 aytilish, narx nasib bo'lsa tushib beradigan joy borda. Tushib beraymi shu ham? Telefon nomeringiz? 94lik 896 96 00. WhatsApp, Telegram bormi? WhatsApp, Telegramlar bor ekan, xullas arzon Matiz qidirayotgan akalarimiz uchun. Navbatdagi Matizchamiz Matiz Best bilan. Xo'p, matoxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. 4 boshim, konditsioner yo'q ekan. Xo'p, yumshoq balon. Shumzalasi bo'lmagan. Salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Чехол kiydirilgan. Mers bar qo'yilgan. Xullas, mashinamiz пробег i 129 ming yurgan. Mers deflektorlar qo'yilgan. Orqa salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 2013 yil ishlab chiqarilgan, пробег i 129 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si qayerlarda bor aka? Ikkita krel zangi taxlangan. Qolgan hamma joyi Bitta krel zangi olingan, qolgan joyi родной. Propandan benzinmi? Чисто benzinga, umuman gaz qo'yilmagan, qo'yib ham olinmagan. Чисто benzinda harakatlangan. Xo'p, narxi qancha deyapsiz? 3200. 3200 aytilish, narxi 3000 ga bitadi-da. Nasib. Telefon nomeringiz? 90lik 414 53 33. WhatsApp, Telegram bormi? WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofirlikda yurgan akalarimiz, xullas, arzon Matizchamiz. Yana bitta kam пробег so'ragan Matiz Best so'radilar ko'pchilik. Matiz Best kam пробег idan konditsioner, motorxonalar tilla bo'lib to'xtatdi, yangi akkumulyator qo'yilgan. Xo'p, to'rtta yumshoq balon qo'yilgan. Kimsalar bo'lmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Tiniq bo'lib to'xtabdi. Xo'p. Pult qo'yilgan, mejigar ko'rishlaringiz mumkin. Пробег 88 ming kilometr yurgan. Orqa qismlari Xo'p. Benzinda. Yil necha aka? 2011 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i 88 ming yurgan. Xo'p, краска si? Краска si 100% toza. Narxi qancha deyapsiz? Narxi 3800 aytish, narx nasib bo'lsa 3000 ga bitadimi? 3,5 mingga. 3,5 ga bitadi. Telefon nomeringiz? 99lik 516 91 98 nomerlariga aloqa qilsangizlar bo'ladi. Xo'p, arzongina Matizcha topib qo'ydim sizlarga. Matiz Mix. Motorxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Konditsioner yo'q ekan, rul гидралка. Benzindami? Propan. Propan, tabletka, gaz balon qo'yilgan. Kimsalar bo'lmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Чехол kiydirilgan. Mexanika korobkada. Mashina 350 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Orqa qismlarni ko'rishlaringiz mumkin. Tiniq to'xtabdi. 2009 yil ishlab chiqarilgan, пробег 350 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Краска si qayerlarda bor aka? Zangchalar olingan. Zangchalar olingan, tamom. 2000 dollar deyishyapti, nasib bo'lsa tushib beradigan joylari bor. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 bilan 412 06 66. WhatsApp, Telegram bormi? Bor, bor. WhatsApp, Telegramdan bor ekan, xullas boshqachamiz. Aloqa qilsanglar bo'ladi. Yana bitta Matiz Bestchamiz. Xo'p, motorxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. 3 pakelar metangasi qo'yilgan, konditsioner yo'q ekan. Espera kalpaklar qo'yilgan. Shunchalatsiya bo'lmagan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin, чехол kiydirilgan, mexanika korobkada. Xo'p. Bagajxonalari metangasi qo'yilgan. 10 dedingiz bu yilda? 2010 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i 170 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Narxi qancha deyapsiz? 3000 dollar savdosi bu. 3000 narxi, tushib bergan joyi bor. To'rtta krel olingan, yumshoq balon qo'yilgan. Telefon nomeringiz? 33lik 869 95 05. WhatsApp, Telegram bormi? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofir yurtda yurgan akalarimiz Bestchamiz. Yana bitta Matiz Bestimiz, o'zi ham Buxoro mashina bozoriga Matiz Bestlar ko'p chiqibdi. Metangasi qo'yilgan, 4 поршень lik motor. Balonlari bitta almashtirib yuborasizlar. Izolyatsiya bo'lmagan, salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. To'rtta o'ynagan knopkada, xo'p, чехол kiydirilgan, mexanika korobkada 169 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Orqa qismlari mashinamizni. Ishlab chiqarilgan yil necha aka? 2009 yil ishlab chiqarilgan. Пробег 169 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si qayerlarda bu? Краска si zanglar olingan, tamom. Xo'p, narxi qancha deyapsiz? 2800 aytish, narxi biz tushib beradigan joyi bor, a? Telefon nomeringiz? 91lik 980 02 67. WhatsApp, Telegramingiz bormi? WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofirlikda yurgan akalarimiz. Atishamiz. Shu bilan videomiz tugasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bitta like bosib qo'ying, joningiz sog' bo'lsin.